Маселка сіз білген там. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibatu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz yurttaşlar, hürmetlik mumun musulman din kardeşler. Allah subhanahu ve ta'ala yana siz azizler bilen Türküm kursatuvlarımızın navbatdagi sonida ko'rishtirayotgani uchun Rabbimizga cheksiz hamdu sanolarimiz bo'lsin, shukrlarimiz bo'lsin. Azizlar, tepamizda Allohning rahmati bo'lib turgan ushbu muborak Ramazon oyi barchalarimizga muborak bo'lsin. Ramazon oyida barcha orzu istaklarimiz, shariatga muvofiq duolarimiz ijobat bo'lib, ularni ro'yobini ko'rishlikni ham Alloh taolo hammamizga nasib aylasin. Albatta, ushbu oyning barakotidan, duolar ijobat bo'lishligidan umidvor bo'lgan holda ko'p duolar qilyapmiz. Alloh taologa tavba tazarrular qilyapmiz. Alloh taolo bizlarni qo'llarimizni quruq qaytarmasin, duolarimizni ijobat qilsin. Bugun yana navbatdagi ko'rsatuvimiz. Bugun ham o'zlaringiz guvohi bo'lib turibsiz. Yahyo domlamizni ko'rsatuvga taklif qilganmiz. Mana domla yetib keldilar. Alloh taolo bosgan qadamlariga ajr savoblar bersin va bo'ladigan suhbatlarimizni Alloh bizdan qabul qilib, xalq uchun, barchamiz uchun manfaatli bo'lishini ta'minlasin. Domla, xush keldingiz. Bugun yana navbatdagi suhbatni tashkil qilar ekanmiz. Alloh taolodan o'zidangina yordam so'rab suhbatni demak boshlasak ham bo'ladi. Bugungi suhbatimiz domla hammasidan farqli bo'ladi. Ya'ni shu kungacha qilingan suhbatlarni eng qaymog'i desak, inshaalloh mubolag'a bo'lmaydi. Bugun inshaalloh Qadr kechasi haqida suhbat qilamiz. Zero Ramazon-i Sharifni sharaflaridan biri ham Qadr kechasida. Imom Ahmad, Imom Nasoiylar, Abu Hurayra roziyallohu anhu ning vositalari bilan Nabiy sallallohu alayhi vasallamning bir hadislarini rivoyat qilib keltirdilar. Nabiy alayhi salatu vasallam sahobalarga aytdilarki, sizlarga Ramazon oyi, muborak oy keldi. Alloh bu oyni ro'zasini tutishni farz qildi. Bu oyda jahannam eshiklari yopilib, samo eshiklari ochiladi, dedilar. Bu oyda bir kecha bor, ming oydan yaxshiroq bo'lgan. Kim ushbu kechaning yaxshiliklaridan mahrum bo'lsa, batahqiq barcha yaxshiliklardan, xayriyatlardan mahrum bo'libdi, dedilar. Ushbu hadisi sharifda Nabiy sallallohu alayhi va sallam ochiq bayon qilyaptilar, bu Qadr kechasining xayri barakasidan mahrum bo'lishlik bu insonni baxtsiz ekanligidan nishona bo'ladi. Ya'ni qaysi ma'nodaki butun yaxshiliklarni qo'ldan beribdi demoqchilar. Uning boshqa bir rivoyatlarda, ya'ni boshqacharoq ma'no ham kelgan, Qadr kechasini yaxshiligini kim topsa, butun yaxshiliklarni barchasini qo'lga kiritibdi deganlar. Bu mana butun ummat Ramazon kelar ekan, albatta Ramazonni intiqlik bilan kutishni barobarida Qadr kechasini alohida intiqlik bilan kutiladi. Qadr kechasi oyat karimalar, xususan Qadr deb atalgan bir kichikroq surani ham Alloh taolo nozil qildi. Qadr kechasida Qur'on nozil bo'lgan dedilar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam. Qadr kechasini aynan Qur'on ming oydan ko'ra yaxshiroq ekanligini ifoda qildi. Bu ummat uchun berilgan juda katta imtiyoz edi. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ummatlarini boshqa ummatlardan mumtoz qilgan xislatlardan biri ham shu edi. Bugun inshaalloh mana shu Qadr kechasi haqida gaplashamiz. Bunda biz nimalarga e'tibor beramiz? Ya'ni Qadr kechasi qachon? Har doimgi savol bo'ladi bu narsa. Ya'ni bunga oydinlik kiritishimiz kerak. Qadr kechasi qachon?
Qadir kechasini Alloh taolo falon kechada Qadir kechasi deb ochiq e'lon qilib qo'yishi ham mumkin edi. Ammo bu yerda bir oz sirlik holat bor. Aynan bir kechaga qat'iy dalil bilan Qadir kechasi e'lon qilinmadi, ammo Ramazonning ichida ekanligi aniq. Bunday sirli qilib qo'yilishligidagi hikmat nima deydi? Masalan, keyin Qadir kechasini kutaroq ummat nimalarga e'tibor berish kerak? Ba'zan Qadir kechasi deb odamlar g'ayrat qilishib, Qadir kechasini intiqlik bilan kutib, aynan o'sha Qadir kecha deb umid qilingan kechada kechasi bilan maishatbozlik qilib yoki gap-gashtakda hangoma qilib, boshqa bir ishlar bilan mashg'ul bo'lib uxlamay o'tirishlik holatlari ham bo'ladi. O'zi Qadir kechasida matlub bo'lgan, mandub bo'lgan amallar nimalar? Mana shular haqida ham inshaalloh to'xtalib o'tsak. Inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu va salamu ala rasulih Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Domla, juda ham to'g'ri aytdingiz. Haqiqatda biz Ramazon haqida, Qur'on tilovatlari, xatmlar haqida gaplashyapmiz. Qadir kechasi haqida gaplashmaslikning o'z iloji yo'q. Qadir kechasi bu Ramazonning gultoji. Qarang, Alloh subhanahu va taolo oyat karimada Qadir kechasini ochiq-oydin bayon qildi. Boshqa bir oyat karimada Sa'd billah Shahru Ramazon allazi unzila fihi al-Qur'on hudal linnasi va bayinati minal huda val furqon deb Qur'onni shu Ramazon oyida nozil bo'lganini ham aytdi. Qadir kechasini bunday yashirin qaysi kunda ekanligi ma'lum bo'lmay qolishini bu hikmat deb aytamiz. Aslida Nabiy alayhisolatu vasallamga bildirilgan edi, mana rivoyatlarda, hadislarda keladi. Nabiy alayhisolatu vasallam Qadir kechasini aytmoqchi bo'lib chiqadilar sahobiylar huzurlariga. Shunda sahobiylar o'rtasidagi nizolar bunga qo'shiladi va nizoni hal qilishga urinadilar va oxir aytadilarki, Alloh taolo menga bildirganida endi esimdan chiqib qoldi degan ma'noda so'zlarni aytadilar. O'zi shariat ahkomlariga juda ham ko'piga e'tibor beradigan bo'lsak, ochiq-oydin ma'lum bo'ladi. Ma'lum bir voqealar ustida joriy qilinadi. Lekin aslida shariat hukmidan asosiy maqsad butun ummat uchun qiyomatgacha bir hukmning, amalning joriy bo'lishi bo'ladi, lekin voqealarga u voqealar ustida sodir bo'ladi, ya'ni. Qadir kechasi ham xuddi shunday tarzda noma'lum bo'lib qoldi, lekin Ramazonning ichida ekanligi ma'lum. Hadis shariflarda Qadir kechasini aniq qayerda ekanligi kuni aytilmasa-da, lekin Ramazonning oxirrog'ida ekanligi haqida hadislar vorid bo'lgan. Ya'ni ishoralar berilganda, masalan, Qadir kechasini oxirgi 10 kunlikni tog' kechalaridan izlanglar degan mazmundagi ishoralar bor. Ya'ni bu hikmatlardan biri ham, ya'ni Nabiy alayhisolatu vasallamni bir oz faromish qilib qo'yganliklari ham Allohning izni bilan bo'lgan, albatta. Ummat o'sha kechalarni, masalan, falon kecha deb ochiq Alloh taolo bayon qilib qo'yganida boshqa kechalarda bir oz beparvoroq bo'lib qolishligi, umuman Ramazonni tunlarini bedor o'tkazishliklari ummatdan talab etilishi, ya'niki qaysi ma'noda savobi ajri ko'p ekanligiga, ummat shu oyni ibodat bilan, kunduzlarini roza bilan, tunlarini ibodat bilan o'tkazishlariga bir qiziqtirish ma'nosida ham bo'lgan dedi ulamolar. Albatta bu hikmatlardan biri, ya'ni haqiqiy hikmatni hakim zotni o'zi biladi, Robbimiz o'zi biladi. Demak, bu kechalarni Ramazonning oxirgi 10 kunligining 10 kunligidan bir rivoyatda izlashlik, ikkinchi rivoyatda tog' kechalaridan izlashlik yana ham yaqinlashtirib, yana boshqa rivoyatlarda o'sha aynan 26-dan 27-ga o'tar kechasidan izlashlikka hadis shariflardan dalillar, ishoralar bor ekanligi mana kitoblardan ma'lum. Hazrat ham aynan shularni ham keltiribdilar. Shunday Oisha radhiyallohu anhodan rivoyat qilingan hadis sharifda aytadilar: "Anna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qol: "Taharrau laylatal qadri fil vitri min al-ashr al-awaxir min Ramazon." Ya'ni Nabiy alayhisolatu vasallam aytayaptilar, Qadr kechasini Ramazonning oxirgi 10 kunligini tog' kechalaridan qidiringlar, deyaptilar. Tog' kechasi qanday bo'ladi? Ya'ni tog' kunduzdan oldin o'tgan kecha bo'ladi. Masalan, 27-kun Ramazon tutiladigan bo'lsa, o'shani oldingi o'tgan kechasi. Demak,
Bugün 26 bo'lsa, ertaga 27 deyilganda kechasi Qadr kechasi bo'ladi. Ba'zi hadislarda bu yerda ham keltirilgan mana nimalarimiz ham o'qib tomoshabinlarimiz o'zlari ham o'qib qarasalar bo'ladi. Ba'zi hadislarda 7 kun oxirgi 7 kunni ichidan, oxirgi 10 kunni ichidan qidiringlar degan nimalar bor. Qadr kechasini shu darajada muhimligidan Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bir so'z bor ekan. Kim butun yilni tunini bedor o'tkazib ibodat bilan o'tkazsa, albatta Qadr kechasini topadi degan so'zlar bor ekan. Sahobiylardan birlari shunda siz nega bunday deysiz? Ramazonning ichidaligini ma'lum-ku degan so'zni aytgan ekanlar, e'tiroz qilgan ekanlar hatto bu so'zlariga. Ya'ni u kishi bu so'zni aytishlariga sabab insonlarni shu faqat Qadr kechasida bedor bo'lsam bo'ldi ekan deb aniq bir 2 kun yoki 3 kunni tayin qilib olib, o'sha kunlari bedor bo'lib ibodat bilan o'tkazib, qolgan kunlarda beparvo bo'lib qolmasinlar degan ma'noda aytgan ekanlar. Alloh rozi bo'lsin o'shalardan. O'zi kelajak ummatni shu ibodatga bir targ'ib qilish ma'nosida shu so'zlarni aytgan ekanlar. Bu yerda domla yana bir jihatiga e'tibor qaratishdi. Men lozim deb o'ylayapman. Ya'ni vaqtlar va makonlar bor. Islom shariatida ulug'langan. Masalan, Ka'bay Muazzama juda ham ulug' joy, yer yuzidagi eng ulug' joylardan Nabiy alayhisolatu vasallam yotgan o'rinlardan keyingi yer yuzidagi eng ulug' joy hisoblanadi. Nima uchun ulug'? Yoki bo'lmasa vaqtlar mana Zulhijja oyini dastlabki 10 kuni, juma kuni yoki bo'lmasa aynan shu Ramazon oyi va Ramazon oyining ichida Qadr kechasi. Bular nega ulug' desa, ulamolar aytadilar, makonlar yoki zamonlarning ulug'ligi qarang. O'sha makonda yoki o'sha zamonda qilinadigan ibodatga ko'p savob berilishi bilan bo'ladi. O'sha va o'sha zamon va o'sha makonni rioya qilgan insonlarning ko'p gunohlari kechirilishi e'tibordan bo'ladi. Ya'ni boshqa kunda ayni o'sha istig'for, ayni o'sha ibodatni qilgan insonni qancha savobi bo'lsa, qancha gunoh mag'firat qilinsa, qadr qilingan kundagisi esa o'shandan bir necha chandon ziyoda qilingan bo'ladi. Mana 1000 oydan afzal deb oyat karimada ta'kidlanishi ham xuddi shunday. Ya'ni bundan tushuniladigan narsa, o'sha kunda qilinayotgan amalning savobi shu darajada ko'p degan ma'noda. Ya'ni o'zining zamonning xossatan zamonning o'zida agar fazilat bo'lganida, ya'ni ibodatga ham aloqasi yo'q, boshqa bir holatlarga ham aloqasi yo'q bo'lganda, u amal qilmagan odamga ham o'sha savob tekkan bo'lardi. Lekin Nabiy alayhisolatu vasallam aytdilar, kimki Qadr kechasidan mahrum bo'lsa, u batahqiq juda ham katta narsadan mahrum bo'pti dedilar. Agar u zamonning o'zida bo'lganda, o'sha zamonni yashashni o'zi bilan fazilatga erishish mumkin bo'lish kerak. Demak, kimdir mahrum bo'ladi, kimdir o'shaning fazilatidan bahramand bo'ladi. Bu esa amal bilan bo'ladi. Xuddi shuni muqobilida qarang, amalni savobi ziyoda bo'lish muqobilida Alloh asrasin gunohning og'irligi ham qilingan gunoh amalning gunohi ham shu darajada og'ir bo'ladi. Mana Haramaynda Makka mukarramada Madina munavvarada insonni qiladigan gunoh haqida barcha ulamolar sahobiylar aytishadi, sahobiylar ham aytishgan bu so'zni gunoh ham og'ir bo'lishini. Ya'ni boshqa joyda qilingan gunoh dan ko'ra u yerda qilingan gunoh bir necha barobar og'ir bo'ladi. Ramazonni kechalarda ham xuddi shunday. Biz faqat savob bo'lar ekan, savob bo'lar ekan emas, balki yomon fe'llarimizdan ham mana shu Ramazonda qutulishimiz kerak. Yomon ishlardan ham qutulishimiz kerak. Balki ibodatimizni ko'paytirishimiz, xayrli amallarni ziyoda qilishimiz kerak bo'ladi. Shundagina biz demak Nabiy alayhisolatu vasallam aytgan shu xayriyatga fazilatga ega bo'lamiz inshaalloh. Boyagi ashhurul hurum masalasida ham shu gaplar keladi. Tafsirlarda o'sha Alloh taolo harom qilgan ashhurul hurum bor. Shu oylarda qilingan gunohlar boshqa oylardagi, ya'ni oddiy oylardagidan ko'ra ulkanroq, kattaroq bo'lishligi bayoni kelgan. Albatta buni ummat rioyasini qilishga doim targ'ib qilinadi. Endi domla bir qoida bor. Ya'ni inson manfaatni jalb qilishidan avval zararlarni daf qilishlik muqaddam qo'yiladi degan bir qoida bor. Bu degani bir odam harom ishdan saqlanishligi
günahlardan saklanışlığı aşkça köp nafil savablarını cemleşten göre mukaddemrak duruşluğu bu yani şu kaydanı mefhumu hesaplanadı. Şimdi Kadir keçesini savablarını hakkında inşallah gepleşemiz. Ondan evvel bir hadis-i şerif hayalimge keladi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler. Men qame leylatel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu ma teqaddeme min zembihi dediler. Yani kim Kadir keçesini iman bilen ve savab ümidi de kayım kılsa, bidar ötkese, günahlar mağfiret kılınadı dediler. Yani günahlarımızdan kutulup alış, poklanıp alış, yengillep alış manası en evvela biz bilişimiz gerek Kadir keçesini kıyamada türüptü. Kim günahdan masum? Peygamberler günahdan masum bugünler. Başka insanlar elbette hatakar, her kademde tayilişimiz var. Günah kılamız, hata kılamız. Bazen bilip bazen bilmesinden kılınadı. Şu günahlardan kutulup alışlıkka Allah Teala zor imkaniyet verdi. O imkaniyetlerinin içinde en gültacı Kadir keçesi. Bana Kadir keçesi de en evvela biz niyet kılışımız gerek bugün men günahlardan paklanama. Onamdan tuğulgen küngü dek, men yani çakalak dek günahlardan pak halge kilemen inşallah deyip. İnsan özü de yani tavbeni, günahlarga afsus nedamet keyfiyetini hem hasıl kılış gereken de. Özü Hanefi mezheb ulamalar bilen İmam Şafii rahmetullahi aleyhin mezhebleri ortası da bir katta marakatul arab ogen meydanda günahlar üçün tövbe şart mı, şart mı mı diye mesele kütarılgende Hanefi mezhebi elbette günahlar üçün tövbe şart. Günahlar üçün tövbe kılınış şart diyen meselenin aldığına sürüledi. Yani şu günahlardan paklanıp alış üçün bana şundaki mübarek keçelerdeki kirpkili yapımız mı? İnsan özü de ahsuslik yani ötken kılıp koyulgen günahlar hatalarına nedamet manasını kasıp kılış gereğinde. Şunda nafaqat günahlardan poklanadi. Balkim ana endi Qadir kechasi uchun va'da qilingan 1000 oydan ko'ra yaxshiroq bo'lgan ajrga ham inshaalloh keyin erishish ma'nosi bo'ladi. Endi bevosita domla o'sha Qadir kechasini mana 1000 oydan ko'ra yaxshiroqdir degan ma'nolar doim takror aytiladi. Bu haqida oyat karima bor. Alloh taolo aytdi: "Astaizu billah, Laylatul Qadri khayrun min alfi shahrin" dedi. Qadir keçesi 1000 aydan yaxşı dedi Allah Teala. Şu ayet-i kerimeni sebebi nüzulü de İbn-i Cerir Tabari bir vakiyeni kildirdiler. Üçbu rivayette Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Bani İsrail'den bir kişi 1000 aydan ziyat Allah yolunda ciddicah kılıp, ibadet kılıp Allah yolunda yürgenliğini beyan kıldılar. Şunda ashab-ı kiram raziyallahu anhum bir az oylanıp kaldılar. Yani ötken ümmette 1000 aydan ziyat ibadet kılgen, yani ki ömürleri şunaka uzun bulgen ularını, elbette uzun ömürde uzun ibadet kılıp, Allah yolu da yürüp, ecri sevabları yem köp buladı ularını degen müşahadeler sahabelerden ötüş başladı. Bu ümmetini malum, bana hadislerim var, beni ümmetimin ömürleri 60 bilen 70 arası da degenler. Yani kısa ömür verilgen bu ümmetke. O 1000 yıl, yani 1000 ay degeni, 82 yıldan ziyatrak vaktke doğru gelirken. Bir az koşumçası var, yani 80 yıldan ziyat ömür. Mesela bizi ümmette aytaylik ana boring 12 yaşta balog'atga yetsa bir insan 15 yaş nari berisida balog'atga yetsa undan avvalgi 12 yil 15 yillik hech narsa mukallaf bo'lmaydi. Undan keyin 50 dan keyin 55 yoshga yetganda shayx foni bo'lib masalan beldan quvvat ketib amallarim o'ziga xos o'ziga yarasha bo'lib qoladi. O'rtalikdagi bir 50 yilga bormaydigan 40 yil nari beridagi amallar bor. Ama ötken ümmetler 80 yıldan ziyat Allah yolu da yürülgen ular. Ömürleri uzun bugün. Çünkü yarışa salahiyet verilgen. Bana şu mülahazeler kılındı. Şimdi Allah Hak Subhanahu ve Teala bu ayetini nazil kıldı degenler. Yani Leylatul Kadri hayrun min elfi şehir. Bu ümmet için Allah Teala bir acayip mumtaz haletini verdi. O hem bolsa bir keçe var. O keçe 1000 aydan yaxşı. 1000 ayga barobarmas. 1000 oydan yaxshi.
yaxshi ekanligi ming oyni amalidan afzal. Qancha afzalligi ochiqlanmadi u Allohning sirri. Masalan, ammo barobar emasligi aniq. Ming oydan yaxshi. Endi musulmon ummati mana shu kechani doim intiqlik bilan kutamiz. Bu kechada nima amallar qilishimiz kerak? Ming oydan yaxshiroq ajriga, savobga ega bo'lish uchun nima qilish kerak? Mana hozir siz aytib o'tdingiz, bu zamon yoki makonlarning sharofati o'sha kunlardagi qilingan amalga vobasta, bog'liq. Bo'lmasam hamma yashab turgan odam Qadr kechasida gunoh kechirilib ming oydan afzal savobga ega bo'lavermaydi. Mana hadislar turibdi. Demak, gunohlardan poklanib, ajr savoblarga ega bo'lishimiz uchun nimalargadir e'tibor berishimiz kerak. Aynan mana shu haqida bir oz to'xtalib o'tsangiz. Mo'min insonni o'zi hayotdan asosiy orzusi shu gunohlardan kechirilsa, savob ishlarini ko'proq qilsa, Alloh subhanahu va taoloning huzuriga borganda qani endi hech kimdan qarzi yo'q bo'lsa, birovlarga zulm qilmagan bo'lsa, zulmlar yo'lidan chiqib qolmasa, qilgan ibodatlar hammasi qabul bo'lgan bo'lsa, Alloh taolo uni bir ali g'azab bilan kutmasa, Alloh taoloning g'azabiga duchor bo'lmasa, hammamiz ham maqsadimiz mana shu. Bu uchun inson endi hayotida bor imkoniyatlarni ishga solish kerak. Mana shu imkoniyatlardan eng yaxshisi va eng qulayi inson uchun mana Ramazon oyi ekan. Alloh taolo Ramazon oyini butunicha, xususan uning ichidagi bir Qadr kechasini xossatan shunaqa yomonliklardan, gunohlardan qutulib oladigan, bir tozalanib oladigan bir muddat qilib, fursat qilib beribdi-da. O'zi biz Ramazonda to'laligicha poklanib ketsak ham keyingi Ramazongacha qiladigan gunohlarimiz o'zi yetarlik. Oxiratda so'roq savolga tutilishimiz uchun. Iloji boricha shu umrimizning oxirgi Ramazonlaridan keyin baqadir imkon mana Ramazon keldi, Ramazonni ko'ngildagidek o'tkazdik, misol uchun undan keyingi umrlarimizni iloji boricha birovlarga zulm qilmasdan, birovni ko'nglini og'itmasdan, birovni haqqini yemasdan topayotgan mol-dunyoyimizni haloldan topishga harakat qilishimiz kerak. Ramazonlarda o'sha o'tgan umrimizda bo'lgan kamchilik nuqsonlarni to'ldirib olishga harakat qilishimiz kerak. Birinchi o'rinda tavbani maqbul bo'lishining asosiy sharti qilingan gunohdan nadomat chekish. O'zi nadomat afsusning o'zi tavba ya'ni. Tavba qaytish degani o'sha gunohdan qaytish. Qaytishning birinchisi nima bilan bo'ladi desa, qalb bilan qaytish bo'ladi. Qalb bilan gunohdan qaytish esa o'sha qilingan gunohga afsus chekish, nadomat chekish bilan bo'ladi. Agar o'sha qilingan gunoh kimgadir moliyaviy zarar yetkazish yoki obro'sini to'kish bo'lgan bo'lsa, o'sha haqni joyiga qo'yib qo'yish kerak bo'ladi. Haqni joyiga qo'yib qo'yish bilan bo'ladi. Bandalarning haqqi yomon. Bandani haqqi yomon. Chunki banda o'zimizga o'xshagan muhtojda. U bugun so'rashi bor. Bugun so'ralmasa, ola olmasa ertaga Xudoning huzurida haqqini so'rashi bor-da. Alloh taolo adolatli zot. Siz har qanaqa yaxshi inson bo'lsangiz ham o'zingizga o'xshagan ojiz bandani oldida Alloh taolo uchun bandalari barobar teng. Biri ikkingizga zulm qilgan bo'lsa, zulmini olib beradi. O'sha zulmlarimizni bu dunyoda qoldirib, o'rnini qoplab ketishimiz kerak. Bandalarning haqlari bor. Bandalarning haqlarini joy-joyiga qo'yishimiz kerak. Undan tashqari Alloh subhanahu va taolo insonni ibodat uchun yaratgan. Oyat karimada hammamiz bilamiz va maxluqatul jinna val insa illa liyabudun. Astag'fir billah, inson va jinlarni faqat o'zimga ibodat qilish uchun yaratdim dedi. Allohga ibodatlarni ham baqadir imkon Ramazon oyida ko'paytirishimiz kerak. Ibodatning savobichi u qanday bo'ladi desa, ibodatning savobi ham xuddi shunday qalbdagi poklik bilan, qalb pokligi, qalbdagi ixlos bilan bo'ladi. Qalb qay darajada pok bo'lib, qay darajada ixlos bilan ibodat bajariladigan bo'lsa, uning savobi shu darajada ko'p bo'ladi. Biz o'ylamaylik, shu Qadr kechasi bo'ldi, tamom, Qadr kechasida qilingan amal shu ming oydan ziyoda bo'lar ekan deb be'etiborlik bilan qilib qo'yish kerak emas. Balki uni yanada undan-da ziyoda qilish uchun insonda qalbida ixlos bo'lish kerak, xolislik bo'lish kerak. Mana shunga ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo oxiratda najot topadigan insonni aytib, haligi pok qalb bilan Allohga yo'liqqan banda deb aytadi. Demak, inson iloji boricha baqadir imkon o'zini
qalbini qay darajada ekanligini o'zi his qiladi, biladi. Mana shu qalbni poklashga, amallarimizni, a'zolarimizni, javorihlarimizni gunoh ishlardan poklashga harakat qilishimiz kerak. Ramazonni, Laylatul Qadrni, qadrini, haqqini mana shu narsalar bilan rioya qilishga harakat qilishimiz kerak inshaalloh. Shu o'rinda yana bir gap eslatib o'tishimiz kerak. Demak, qadr kechasini boshqacha qilib aytganda har bir inson Rabbisi bilan yolg'iz qolib, Rabbisi bilan bog'lanib, butun dunyolardan uzilib, hammasini unutib, o'zida tavba kayfiyatini izhor qilib, o'zini qul ekanligini, Rabbisini oldida ojiz ekanligini, Rabbisini rahmatiga nihoyat darajada mushtoq ekanligini, Rabbisi agar rahim qilmasa holi voy bo'lishligini his qilib, tan olib Rabbisiga yalinish kerakda. Biz men bu so'z bilan bir narsaga urg'u bermoqchiman. O'sha qadr kechalarini to'planib, biz so'zimizda avvalida ham aytdik. O'sha Aysha Ishrat bilan o'yin kulgi bilan bekorchi lag'u narsalar bilan mutlaqo ibodatga, oxiratga, dini diyonatga aloqasi yo'q bo'lgan narsalar bilan o'tkizib qo'ymasdan bu kechani ibodatga sarf etib, shu birgina kecha, masalan birgina kecha, shu kechani inson hamma dunyo ishlaridan uzilib, faqat Rabbisi bilan qolib, tavba bilan o'tkizib ololsa, inshaalloh ishi yaxshi bo'ladi. Inshaalloh. Endi odatga aylanib boryapti. Ba'zan tushunmagan yoshlar o'sha qadr kechasi kutamiz deyishib, bir kafelarga to'planishib, televizor qo'yib, ba'zan futbol tomosha qilib yoki o'yin kulgular bilan o'tkazib qo'yilayotgan holatlar ham bor. Hamma bedor uxlamasdan o'tirgan qadr kechasini topdi degani emas. Balkim qadr kechasida ruhiyat bilan Rabbisi bilan bog'lana olgan tavba maqomiga tusha olgan insonlar inshaalloh Rabbisini rahmatiga erishishligi bor. Shuning uchun mana shu narsaga alohida e'tibor berishimiz kerak. Albatta oila davrasida ahllarimizni uyg'otib, farzandlarimizni uyg'otib, ularni qadr kechasini sharafidan ogohlantirib, bugun shunaqa kecha, qani qo'lga Qur'onni olinglar, qani qo'lga tasbihni olinglar, qani joynamozni ustiga o'tiringlar, hamma tahoratda bo'lsin deb bilganlar Qur'on tilovat qilib, tavba istig'for aytib, zikr qilib, Alloh taologa tasbih aytib, shu kechada ibodat bilan mashg'ul bo'lishga oila boshliqlari g'ayrat qilishlari kerakda. Endi tajribadan o'tkazmagan ishda xatolik bo'ladi-ku. Masalan, avtomobilni har qanaqasiga haydashni, avtomobil haydashni nazariyasini o'rgangan, hamma yo'g'ini biladi-yu, lekin haydab ko'rmagan bo'lsa hayda olmaydi. Xuddi shunday lekin tunni bedor o'tkazishga biror marta bir tajriba qilib ko'rmagan odam o'zini har qanaqa majburlamasin darib uxlab qoladi-da, chunki badani uni ko'tara olmaydi. Shuning uchun buni oldinroqdan harakat qilib, tunlarni sal-sal qisqartirishga, bedorligini ko'paytirishga harakat qilib, moslashib borish kerak. Ko'proq Qur'on o'qishi, mayli kunduzlari ozgina dam olsin, dunyodan ajralsin. Vazifasini yuklatilgan vazifasini bajarsin-da, bo'sh vaqtlarini iloji bo'lsa ozgina uxlab, dam olishga o'tish kerak. Shunga o'tib, qadr kechasiga yaqinlashganda inshaalloh bedorlikka erishishi va manfaatli o'tkazishi mumkin bo'ladi. Yana ulamolarning bir tavsiyasi bor. Bu albatta payg'ambarimiz alayhisolamning sunnatlari, hadislaridan olingan ma'nolarida. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bir hadisda aytdilarki, kim xufton namozini jamoat bilan ado qilsa, shu tunni teng yarmini bedor o'tkazganning ajri dedilar. Kim bomdod namozini yana jamoat bilan ado qilsa, tunni to'liq, demak, bedor o'tkazganning ajri bo'ladi degan mazmun bor edi. Shu ma'noda qadr kechasidan umid qilayotgan inson albatta bomdod bilan xuftonni, ya'ni xufton bilan bomdodni jamoat bilan ado qilishga astoydil harakat qilsin. Xufton va bomdodning o'rtasidagi masofani Allohning ishqida, Allohning zikrida to'lg'anib, tavba tazarruv bilan o'tkizsak, inshaalloh o'sha Nabiy alayhisolatu vasallamning muborak hadislarida kelgan bashoratlar, oyat karimalarda aytilgan va'dalarga inshaalloh muyassar bo'lamiz. O'zbeklar bir joyga yig'ilsa darrov dasturxon yozadi.
Ayniqsa qarindosh urug'lar, oila a'zolaridan tashqarilar, tanish bilishlar kelganda endi xijolat bo'lgandan ham dasturxon to'ldirib tashlaydi. U narsani yegandan keyin endi har ro'y keladi. Menimcha shu qadr kechasida aynan shu dasturxon yozish odatini yo'q qilish kerak menimcha. Xijolat bo'lmas kerak chunki hammaning maqsadi bedor o'tkazish, yaxshi gaplar haqida gaplashish. Mana kimdir o'zbekcha kitoblarimiz ko'p. Mana Hazratning kitoblari bor. Odamlar odatda qo'liga olmaydigan nodir kitoblar bor-da ko'pchilik odatlanmagan. O'sha kitoblardan olib navbat bilan o'qiylik. Albatta dasturxon yozish shart emas-ku. Boshqa kunlari o'zi haliga rejani oshirib bajaryapmiz-ku. Shuning uchun mana shu kunlarda shunaqani balki odatlanish kerakdir. Yaxshi bir narsani eslatdingiz domla, o'sha jamlanib qadr kechasi kutishlikka ham masalan shar'an monelik yo'q. Bir-birlarini o'rganmagan, doim tunda uxlab yurilgan, bir-birlarini ya'ni uyg'otib, bir-birlariga qiziqib, yaxshilikdan musobaqa qilish ma'nosida, yaxshilikni ilinish ma'nosida jamlansalar muammo yo'q. Lekin haliga aytganingizdek, maqsaddan chalg'ib boshqa tomonga o'tish emas. U maishatvozlik, faqat osh-ovqat yeyish bilan iborat bo'lib qolmasdan yana bir yaxshi gapni hozir eslatdingiz domla. Kitobxonlik degan narsa bir oz shu bizni nimamizdan chiqib qolyapti, odatlarimizdan. Kitob o'qiydiganlar juda kamayib ketayotganga o'xshaydi. Shu ajoyib ma'nolar, dini diyonatimizga taalluqli bo'lgan kitoblar, mana juda ham ko'p kitoblar chiqyapti, alhamdulillah. Kitoblarni son-sanog'ini sanab tugata olmay qolyapmiz. Hammasi bir-biridan chiroyli kitoblar. Ustoz Hazrat rahmatlini kitoblarini hali oxiri tugagani yo'q. Shunga o'xshagan aynan Ramazonga, Qadr kechasiga taalluqli yoki Qur'oni Karim oyatlarining ma'nolariga taalluqli bo'lgan mana tafsiri hilolga o'xshagan kitoblarni olib o'qilsa ham albatta bular foydadan xoli emas. Bir davrani ko'rki bo'ladi. Mana shu ma'noda bir-birlarni sergak torttirib, yaxshilik bilan mashg'ul bo'lish ayni muddao maqsadga muvofiq ish bo'lardi. Domla, shuning bilan mana Qadr kechasiga ajratilgan suhbatimiz ham nihoyasiga yetyapti. Aslida gapirsak yana soatlab gapirarmiz. Alloh ilhom qilganicha, ammo vaqt ya'ni o'z so'zini aytyapti, vaqt tugab boryapti. Alloh taolo ilohim yer yuzidagi butun ummatni erkak va ayol, kattayu kichik barcha-barchani Qadr kechasini bedor bo'lib Allohning ishqida o'tkazib, Qadr kechasining fazlini topmoqlarini, aynan 1444 hijriy sananing Qadr kechasini topmoqlarini Alloh muyassar qilsin. Jumladan siz bilan bizga ham hammamizga Alloh nasib muyassar aylasin. Qadr kechasi o'tib, mana orqasidan hayit namozlar kelyapti. Hayit namoziga chiqqanimizda biz chaqaloqdek gunohlardan pok holga kelishimizni Alloh taolo nasib muyassar aylasin. Shuning bilan aziz mu'min musulmonlar, din qardoshlar, hurmatli yurtdoshlar, Qadr kechasiga atalgan bugungi suhbatimiz ham o'z nihoyasiga yetib boryapti. Qadr kechasini topishni Alloh taolo hammamizga nasib qilsin. Qadr kechalarini g'aflatda o'tkazib qo'yishlikdan Robbimizning panohiga qochamiz. Qadr kechalarining ajr savoblaridan Alloh taolo hammamizni bahramand qilsin. Yana yaxshilik, mana shunday diniy ma'rifiy suhbatlar orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Maselka, siz bilgan tam. Ramazan, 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 Ramazan.